Salom o'rtoqlar, sizlar bilan Slazer. Bugun men sizlarga TDM проверка larini, ya'ni TDMda qo'llaniladigan qoidalarni tushuntirib o'tib ketaman. Oramizda hali ham TDM qoidalarini, ya'ni TDM turnirlarida ishlatiladigan проверка larni tushunmaydigan insonlar bo'lishi mumkin. Bu video aynan ular uchun. Agarda siz TDM qoidalariga yaxshi tushunsangiz, kommentariyada aqllilik qilish shart emas. Shunchaki o'zingiz bilgan va boshqalar bilmagan narsani ma'lumot uchun yozib qoldirishingiz mumkin. Kelinglar, undan maydalashib o'tirmaymiz. Men sizlarga qisqa-qisqa qilib mayda qoidalarini tushuntirib o'taman. Va yana sizga eslatma qilib o'tmoqchiman, bu faqatgina TDM turnirlarida ishlatiladigan qoidalar. Agar siz shunchaki TDM ga kirsangiz yoki shunchaki begona inson bilan faqatgina ko'ngil ochish uchun yoki dam olish uchun TDM o'ynasangiz, bu qoidalarga amal qilishingiz shart emas. Lekin boru insongarchilik jihatidan ham ba'zi bir qoidalarga amal qilib qo'ysangiz, ziyon qilmaydi. Unda boshladim. TDM turnirlarida стрейф anish mumkin emas. Dushmanga qaratib hayalash va shunga o'xshagan fleshlar ishlatish umuman mumkin emas. Броня tugaganda yokida kaska tugaganda o'z-o'zini hayalash ba'zi bir turnirlarda bor, ba'zi bir turnirlarda esa yo'q. Lazer hamda mufta, bu ham ba'zi bir turnirlarda ishlatsa bo'ladi, ba'zilarida esa yo'q. Agarda siz lobbi ochilgandan keyin 10 daqiqa ichida lobbiga kirmasangiz, raqibingizni roziligi bilan turnirdan TP olib chiqib ketasiz. Agar siz lobbiga kirgan vaqtda sizda ping baland bo'ladigan bo'lsa, sizga 1 daqiqa vaqt beriladi va siz 1 daqiqa vaqt ichida o'yindan chiqib ketishingiz kerak. Agarda 1 daqiqa vaqt ichida chiqmasangiz, keyinchalik chiqadigan bo'lsangiz, rasman siz yutqazgan hisoblanasiz. Va TDM turnirlarida соперник ingiz bilan gaplashsangiz bo'ladi, lekin gaplashayotgan vaqtda o'ldirsangiz bo'lmaydi. Bu minus kill hisoblanadi. To'g'rida, bu чистый ko'tlik bo'lib qoladi-yu. Va siz bitta joyda eng uzog'i 10 soniya tura olasiz, ya'ni bitta pozitsiyada. Va har pozitsiya almashganingizda siz albatta o'q uzib, соперник ingizga info berib qo'yishingiz kerak. Agarda o'q uzganingizda u eshitmagan holda siz o'q uzganingizni isbotlay olsangiz, minus kill bo'lmaydi. Agarda соперник ingiz sizga шаг eshitiladigan darajada yaqin bo'ladigan bo'lsa, o'q uzib info berish shart emas. Ikkinchi qurol sifatida esa faqatgina ikkita pistikdan foydalanish mumkin. Mana bu ikkitalik shaqillatib hech qaysi turnirda mumkin emas. Va siz turnirdan соперник ingizni yutib chiqishingiz uchun sizda eng kamida 5 ta shot bo'lishi kerak. Agarda siz соперник ingizni 4-0 hisobida yutayotgan bo'lsangiz ham, vaqt tugab qoladigan bo'lsa, o'yin qaytadan bo'ladi. Соперник ingiz AFK holatida esa siz uni otolmaysiz. Bu minus kill. Va yana ma'lumot uchun aytib o'tib ketay, minus kill bu shot hisobga olinmaydi. Ya'ni sizdan shot ayrilib tashlanadi. Uchlik kaska, uchlik броня esa вообще mumkin emas. Va siz o'lganingizdan keyin bazani 5 soniya ichida tark etishingiz kerak. Ammo lekin соперник ingiz siz bazadan chiqishingizni kutib turgan bo'lsa, siz chiqmaslikka haqlisiz. O'rtadan chiqadigan AWM yoki pulemyotdan foydalanish aslo mumkin emas. Ha, birini tog'dan, birini bog'dan olib kelsam ham, sizlarga главный kerak bo'ladigan qoidalarni tushuntirib o'tdim. Agarda siz TDM проверка larini butunlay o'rganmoqchiman desangiz, to'liq qoidalarni men o'zimni Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. U yerda esa video shaklida App Store qanday olinadi, Play Market qanday olinadi, ularni ham tashlab qo'yaman. Bemalol описание da yoki kommentariyada qadab qo'yilgan ссылка orqali Telegramga o'tib ko'rib olishingiz mumkin. Obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Va yana sizlarga bitta yangilik, men o'zimni birinchi TDM turnirimni o'tkazmoqchiman. U yerda tekin slotlar ham, pullik slotlar ham bor. Telegram kanaliga o'tib, bemalol turnirda qatnashishingiz va o'zingizni omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Да, men qo'limdan kelguncha sizga tushuntirib berishga va video davomida ko'rsatib o'tishga harakat qildim. O'ylayman, video sizni vaqtingizni o'g'irlab qo'ymadi va sizga qandaydir ma'noda foydali bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, qo'rqmagan holda, cho'chimasdan like bosib qo'yishni, kanalga esa obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan soni bor sifati yo'q kontentlarni qiluvchi Slazer bo'ldi. Hammaga xayr.